Mana tarvuz. Sog'insam otajonim, izlayin qayerlardan. Sog'insam nurjahonim, izlayin qayerlardan. Hovlimiz sahnisida izlari qolganmikan? O'g'limning oq yuzida izlari qolganmikan? Sog'insam otajonim, izlayin Kim biladi mana shu tarvuz qayerlardan. Kommentariyada yozamiz. O'rtoqlar, tarvuzni kim biladi? Kim aytadi? Kommentariyada yozinglar. Hozir buning so'yilganini ham sizlarga taqdim etaman.